Hurmatli obunachilar, Eskishahardan To'lqin bozor orqasidagi shahar mahalladan 1,5 sotixlik hovlimiz bor. Byudjetli hovlimiz. Kirishimizdan darvozaxonamiz. Tapchanlar qo'yilgan. Ixchamgina, kompaktniy. Xo'p, bu tarafga ikkita xona, uchta xonamiz bor. Xonalarni ko'rib o'tamiz. Kirishimizdan bitta koridor, bitta xonamiz. Jihoz, mebellar hammasi qoladi. Yana bitta xonamiz bor. Bu tarafga yana bitta mehmonxonamiz. Hovlimizga yashab turishibdi. Konditsionerlar hammasi qoladi. Hop, bu tarafga vannamiz. Oshxonamiz. Oshxonamizga ham tapchan qo'yilgan, televizorlar qo'yilgan. Hovlisiga ham ziyon zonalar bemalol joy qolgan. Hovlimiz 1,5 sotixga joylashgan, 3 ta xonadan iborat. Narxi kelayotgan bo'lsangiz, startviy turizm bilan so'ralyapti. Real olayotganlar real narxi beriladi. Pastdagi nomerlar bemalol aloqaga chiqaveringlar.